Assalomu alaykum. Mashhurlar hayoti kanaliga xush kelibsiz. Prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning to'ng'ich qizi Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy kengash raisi o'rinbosari Saida Mirziyoyeva o'g'il farzandli bo'ldi. Bolakayga bobosining sharafiga Shavkat ismi qo'yildi. Bu haqda Saida Mirziyoyeva Telegram'dagi kanalda ma'lum qildi. Barchamiz uchun hali hamon qiyin bo'lsa-da, hayot davom etmoqda. Odamlar to'ylarda xursandchilik qilmoqda. Bolalar dunyoga kelmoqda. Biz ham ko'payishdik. Jajji Shavkatjon bizning quyoshimiz. Biz u bilan yaqinda tanishdik. Lekin birinchi uchrashuvimizdayoq o'rtada shunchalar kuchli muhabbat paydo bo'ldiki, biz kuniga 24 soat birga bo'lamiz. Onalar buning nima ekanini bilishadi albatta. Men esa muhabbatning ayollarga barcha dilxiraliklarga dosh berishi va kechirishiga yordam beruvchi kuch ekani haqida o'ylayman. Baxtli va eng yaxshi damlarni kutish, bolalar o'sib ulg'ayguncha yonida bo'lish, ularga tayanch bo'lish va keyin tin olish mumkin. Nima qilsak ham bizni doim muhabbat boshqaradi, deb yozdi Saida Mirziyoyeva. Eslatib o'tamiz, Saida Mirziyoyevaning katta o'g'li Miromon 28 mart kuni 15 yoshga to'lgandi. Shuningdek, Saida Mirziyoyevaning Saodat ismli qizi ham bor. Bolakayning qadami qutlug' kelsin ilohim. Ona va bolaga mustahkam sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.